Assalamu alaikum. Onlara bakmalısın, rakipler, futbolundan hazırlar, rakipler, oyunlar. Sürece kadarınız iştirak edelim, bankoldan cümleyi kuşuyoruz. Bugün yani cümleyi alışıp vereceğim sözünü. Özbekistan Futbol Asosiyasiyası, birinci vice prezidenti, Darabşan Sayfı'nın için bir vakti zaman. Assalamu alaikum. Hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari, o'zbek futbolining haqiqiy jonkuyarlari, biz futbol jamoamizni asosiy futbolchilaridan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, mana bugungi kunga kelib, biz 2 oydan oshiq milliy terma jamoamizga bosh murabbiy tanlashda juda ham katta ishni amalga oshirdik. Bizda xabarlar bor, murabbiylar kengashimiz bor, faxriylar kengashimiz bor. Va shu yo'nalishda juda qattiq, juda katta tahliliy ish olib borildi. Agar oldingi terma jamoamizni ishtirokini tahlil qiladigan bo'lsak, bizda juda ham ko'p murabbiylar bo'lib ishlashdi va shuni hammasini o'ziga yarasha kamchiliklari, o'ziga chektuqlarini hammasini taroziga solgan holda murabbiylar kengashi va tahlillar kengashi birgalikda UEFA xodimlari va rahbariyati ko'p 30 dan oshiq murabbiyni tahlildan o'tkazdi. 30 dan oshiq murabbiylar ularning orasida biz albatta to'xtalgan edik. Katta-katta murabbiylar bor, lekin murabbiylar kengashi bizga aniq kriteriyalarni qo'yib berishdi. U kriteriyalar avvalambor terma jamoalarda ishlash bo'yicha katta tajribaga ega bo'lgan murabbiy bo'lish kerak. U murabbiy xorijdan va iloji boricha bu Yevropadan bo'lgan mutaxassis bo'lishi kerak, chunki bu sizlar yaxshi bilasizlar, Yevropa futbolini tezligi, bugungi kundagi juda katta tezlik bilan oldinga qarab yurayotgani bizga juda ham asqotishini hammamiz yaxshi tushunib turgan edik. Ikkinchi kriteriyasi bu O'zbekistonda ishlashga xohishi, istagi, ambitsiyasi, o'zi bir O'zbekistonni kelib ko'rgan murabbiy sifatida O'zbekistonni bir qandaydir yaxshi ko'rish va shu kelgan ishlagandan keyin O'zbekiston bir fuqarosiga, O'zbekiston farzandiga aylanib keta oladigan murabbiy bo'lish kerak edi. Albatta, biz ko'p murabbiylarni tahlil qilganimizda ular faqat o'sha o'quv yig'in mashg'ulotlari paytida kelib, O'zbekistonda 2 hafta bo'lib, qolgan payt o'zlarini xorijda, uylarida bo'lganlari ham tahlilimizni jarayonida bunday kamchiliklarni ham aniqladik. Ya'ni 3-chi kriteriyalarimizdan, asosiy kriteriyalarimizdan biri u doimiy ravishda O'zbekistonda bo'lib, bizni barcha ligalarimizni kuzatib, futbolchilarimizni kuzatib, o'sha futbolchilar bilan yaqin kontaktda bo'lib, doimiy ravishda seleksiya ishlarini olib borish kerakligi bizni asosiy bir kriteriyalarimizdan biri bo'ldi. Albatta, 4-chi kriteriyamiz bu futbol oldinga qarab ketyapti. Agar bir 25-30 yil oldingi futbolni ko'radigan bo'lsak, bu sekinlashtirib qo'ygan kameraga o'xshaydi, futbol sekin bo'lgan. Hozirgi kunda futbol tezlashib ketyapti va bu kunni futbolni asosiy talablaridan biri bu zamonaviy yondashish. Ya'ni murabbiy zamonaviy yondashgan holda o'z tahliliy va zamonaviy sport texnologiyalaridan unumli foydalangan holda ishni tashkil qila olishi kerak bo'lgan jihatlari ham bu yerda nazarda tutildi va albatta trenerlar shtabida aynan shu zamonaviy texnologiyalar bilan ishlaydigan tahlilchi bo'lishi kerak bo'lgan shtabni biz tanlashimiz kerak edi. Albatta, uni murabbiyni xarakteri ham juda muhim kriteriyalardan biri hisoblanadi, chunki o'zingiz yaxshi bilasiz, futbolchilar ham har bir shaxs, ularni ham xarakterlari ba'zida og'ir, ba'zida yengil, ularga ham alohida to'xtalib, alohida ular bilan ham umumiy til topish xususiyatlari ham murabbiyda bo'lishi kerakligi bizda kriteriyamizdan biri. Albatta, chet tillarini bilish, chunki hozirgi kunda chet tillarini bilish zamon talabi va uni ham biz inobatga oldik. Yosh jihatdan ham yoshdan bo'lmasligi kerak. Yosh qari ham bo'lmasligi kerak, chunki o'zingiz yaxshi bilasizda, insonni ishlash va energiyasi, quvvati to'la bo'lgan ishlashga bo'lgan loqaydligi yuqori bo'lishi kerak. Va albatta, bu yerda uni tajribasi ham inobatga olingan. Xarakterga, kuchli xarakterga ega ekanligi bizga kerakli bir jihat deb bildik, chunki bilasizmi,
hozirgi kunni futbolida agar tartib intizom futbolchi kelganda 100% ga vatan uchun chiqib berishga tayyor bo'lmasalar unda bunday futbolchilar meni shtabimda bo'lmaydi, meni jamoamda bo'lmaydi. Va eng muhimi terma jamoada men degan so'z yo'q, terma jamoada biz degan so'z bor. Degan so'zlari va jarayonda mana shunday biz ko'p ishlarni amalga oshirdik va albatta rahbariyatimiz bilan maslahatlashgan holda bir joydan chiqqanligi, bir-biriga o'sha millionlab muxlislarimizning orzusi bo'lgan jahon chempionatiga raqobat bardosh bilan mana shu Suresh Katanits variantiga to'xtaldi. Shuning uchun mana biz hozirgina kontraktlarga imzo chekdik. Aliylar bor. Suresh Katanits O'zbekiston nega haligacha kontrakt qo'yilmayapti? Bundan bu murabbiyni o'zingizlar ko'rgan bo'lsanglar, ishga bo'lgan munosabatlar ko'p gapirmayman, chunki bugun mehmonimiz va bosh murabbiyimizni savollar berish uchun sizlar to'plangansizlar va men qisqacha o'sha jarayon haqida to'xtalib o'tdim. Endi ruxsat bersangiz, mana bemalol so'z olib savollarni yo'llashingiz mumkin, lekin undan oldin agar birma-bir tanishtirib chiqsangiz murabbiylarimiz shtabini, keyin savol javob qilsak bo'ladi. Rahmat e'tiboringiz uchun. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi katanis boshchiligidagi murabbiylar shtabi bilan shartnoma imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Sloveniya murabbiysi Suresh Katanits bilan birga O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiylar shtabida yana 5 nafar xorijlik murabbiylar ish olib boradi. Xususan Alish Chep va Vlado Ramanovich yordamchi murabbiy sifatida Suresh Katanits yordamchi murabbiy hamda Alish Chep tahlilchi murabbiy Martin Magister jamoa a'zolarining jismoniy tayyorgarligiga javobgar bo'ladi. Shuningdek, Mitatdagi o'chasa darvozabonlar murabbiy sifatida faoliyat olib boradi. Bundan tashqari shtatdan fizioterapevt Ivan Oskar Katanis ham o'rin olgan. Savollarga o'tishdan oldin O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Suresh Katanitsning fikrlarini o'rganamiz. Hello everybody. I'm very glad me and my assistants that we are here. I'd like to say thank you to the people from the Federation, Ravshan and President, that they give us this opportunity to try to do the best with Uzbek national team. Avvalambor assalomu alaykum. Biz men Treninski shtabim bilan O'zbekiston futbol bilan xursandman. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidentiga va birinchi vitse-prezidentiga rahmat aytmoqchiman. Ular bizga shu imkoniyatni berdi milliy terma jamoa bilan ishlashga. Thank you for nice presentation because a lot of things I already forget because football goes so fast that we have another challenge and I hope that we will be successful. Yana bir bor prezentatsiya uchun rahmat, chunki ko'p narsani esdan chiqargan ekanman. Hozir eslab xursand bo'ldim, chunki futbol joyida turmaydi. Hozir bizning oldimizda boshqa zadachalar bor. As he said, our target is World Cup, so we had a lot of job to do, so we have to find good players, young players, to adapt and to create something special because to come to the World Cup we have to be really good. So we need time and a very important part of this game, let's say like this, it's media and the people. Normally, the energy is very important and I hope that all Uzbeki fans who will come to, I hope that the stadiums, it will be full without pandemic, without corona, and they need to support every time the team, even when it will be good, even when it will be not good. We will win the games, we will lose the games, this is part of our job, this is football. But as I said, you are very important, so
we have to deal with, and you know what is our plan? Yes. Bizning albatta bizning maqsadimiz jahon chempionatiga chiqish, lekin bizdan oldimizda juda ham ko'p ish turibdi. Juda ko'p ish qilishimiz kerak, biz yosh o'yinchilar topishimiz kerak, juda ana yosh energetik komanda tashkil qilishimiz kerak. Lekin bunga albatta vaqt kerak bo'ladi bizga. Sizlarning yordamingizda, mediani, balishlarning yordamida biz shu narsani qilishimiz kerak. Balayishlardan so'rab qolardim, shu o'yinda bo'lganda stadionni to'ldirib, pandemiya o'qolganda va komanda yutganda, yutqizganda har doim qo'llab-quvvatlashingizdan so'rayman. So, in short was from my side this one. Now if you want to asking something, I'm here, so. İkita chempionat o'rtasidagi farqni aytib bersangiz, qanday O'zbekiston darajasi hamda Iroq davlatining chempionatining darajasi qanday? Uzbeki football enough with Iraq, this is my past, so what is the difference? It doesn't matter, we will not, we will get nothing from that. So I hope that Uzbeki more important that we will do good job here. We depend, give the message to the clubs to do their best, to educate the players socially and hope that Paxtakor or some other club will win Asia Champions League or something like that. So that means that we have good players and the national team will get benefit from this. At the moment I can't say which level it's the football because now it's hot, everything, the conditions are like they are, you know. Ta'kidlab o'tganlar, o'zbek futbol to'g'risida ham gaplashmoqchilar. Eng muhim narsa murabbiylar bilan aloqamiz. Chunki klublarsiz biz qanaqadir maqsadga erishamiz. Chunki ko'p vaqtda futbolchilar klubda olib borishadi. Masalan, Paxtakor chempionlar ligasida Osiyo chempionlar ligasida sizlarga yaxshi Paxtakor boshqa jamoa. Çünkü bu terma jamoaga ko'proq yaxshi o'yinchilar jalb qilgan. Ko'rganda issiq bo'lishi mumkin. Boshqa narsalar bo'lishi mumkin, lekin sal sekinroq deb o'ylab qoldim. Lekin mo'min bu 2-3 oyda o'zgarishi mumkin. Masalan, siz ko'rdingiz bu terma jamoa o'qitinglar qanaqa natija qayd etdi. So'nggi murabbiylar qanday natija qildi, o'g'li qanaqa bo'lgan. Men O'zbekistonga borgandan keyin nima bera olaman? Futbolchilarni hozir qanday? Mana shular borasida bir tahlil ko'rganmisiz? Yes. I ask myself, so obviously when some federation on the club changing the coach, something, let's say it's not okay. So I'm quite a lot of time in this area in Asia. So, and still now when I heard Uzbekistan, it means a lot of good players, a lot of technical skill. So, and what we saw with my assistants in last period, it's still in the this level is okay, but another part of the football, organization and fighting and physical condition, without this we will not win. So what I think that we have to work, we have to improve this part of the football, because if you are normally, you are a journalist, you're watching the games, you're watching the Euro, Italy, they win, how they win? They suffer. It will be the games where you have to suffer, when you should make a difference. After Spain, they were, let's say, ridiculous.
under the point from the football, nice skill and everything, but no. No, no, the football is not just nice skill and nice technique. Football is also, the players, they have to know when to make a smart foul, to put the player down. We need to put this mentality, this character, this fighting character, nobody give up. And all the time we have to know what they have to do. Then we will find millions of different situations on the field where the intelligence of the players, it will be crucial. So. I'm glad that we'll be some of the players. Albatta, O'zbekiston milliy terma jamoasidan taklif tushganidan ham o'zimdan so'radim. Juda ko'p tarjih qildim. Shuningdek, agar jamoa murabbiyini o'zgartirayotgan bo'lsa, значит, komandadan nimadir yaxshi ketmayapti. O'zbekiston milliy terma jamoasini eshitganimda ayolimga yaxshi o'yinchilar, texnik o'yinchilar keladi. Bizi yordamchilarimizdan juda ko'p o'yin ko'rib chiqdik. Bu darajada yaxshi, lekin boshqa darajaga chiqish uchun boshqa narsalarni inobatga olish kerak. Masalan, kurash bitta jamoa bo'lishdi. Hech qachon yengilmasligini, shu jamoaga, shu atmosferani kiritishimiz kerak. Mana Italiya masalasini aytdilar. Qanaqa o'ynadi ko'rdinglarmi? Ular qiyin Ispaniya bilan mashhur arasim, agar ko'rgan bo'lsanglar, o'tirib Kivini Angliyani o'yinchini orqasidan tortib futbolkasini tutayotgan tushunasiz. No skill, nothing but result. Ishlamaslik uchun anaqa nima desam bo'ladi. Главный результат, shu anaqa.